Aka, sizga 3 ta, sizga 3 ta. Hozir start beraman. Qaysi birlaring eng tez qotirsalaring, shu sovg'a inshaalloh sizlarga nasib qiladi. Qani, tayyormisizlar? 3, 2, 1, ketdi. Bem sou na festa do fim de semana. Barcha hamma ko'rdi. Akamiz birinchi qotirishdi. Akajon, Polvon elektr va suv nasoslari kompaniyasi tomonidan mana shu dress sizga hadya. Endi keyingi ishtirokchilarimizni tartibga qutqizdiramiz. Mana. De semana. Birinchisida qotirib yutib bo'ldilar. O'zi hamma ko'rib turibsiz. Polvon elektr instituti va suv nasoslari kompaniyasidan shu dress sizga hadya. Endi final ishtirokchilarimiz, yana bitta drelni qo'shib olyapmiz. De semana, festa do fim de semana. Só rolê. Elyor akamiz Polvon kompaniyasi tomonidan drelni yutib oldilar. Qizganlar xafa bo'lmaymiz. Hozir bu yerda bizga hakamlik qilgan, balishchilik qilganlari uchun mana har bittalariga mana Polvon kompaniyasi tomonidan отвертка набор lar sizlarga hadya bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Joninglar sog' bo'lsin. Rahmat hammalaringga. Ustalarimiz o'rtasida o'yinni o'tkazdirdik, g'oliblarimizni aniqlab oldik. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom etinglar.